Mana sizlarga 35 kilovatli ekonom chaqmoq kotellarimizni obzor qilib beramiz. İçki holati uchlik listdan tayyorlangan bo'ladi. Ichi tashi uchlik rossiyskiy listdan tayyorlangan bo'ladi. O'tib litrlari 0.8 listdan tayyorlangan bo'ladi. Garelkalariga kelsak, garelkalari temirli varianti 8 listdan tayyorlangan bo'ladi. Chugun varianti ham bor. Bu eshillamaslik uchun uzoqroq yil ishlab berish uchun ancha yaxshi bo'ladi. Bu Polshadan keltirilgan zavodskiy garelkalarimiz bo'ladi. Kotyolimizda komplektida boshqaruv miyasi, vertinatori, reduktor motori bo'ladi. Bunkerlari 1.7 listdan tayyorlanadi. Tig'imi katta bo'ladi, tez qaralmaydi. Bemalol solib qo'yib 4-5 kun xizmat ko'rsataveradi. Orqadagi eshiklarimiz, orqa kasetalarimizni tozalash uchun bo'ladi. Bu yo'llari uzun, shuning uchun ekonom kotyol bo'ladi. Bu kotyolni boshqa kotyollardan farqi, boshqa kotyollar 10 tonna rasxod qilsa, 1 yiliga bu 8 tonna rasxod qilib beraveradi. Anchagina ekonom bo'ladi. Motorlarimiz dvorniy bo'lmaydi, motor bo'ladi. Dvойный reduktorli motor holatda bo'ladi. Pastda tozalash uchun eshikchalarimiz mavjud. Kimga shunaqa sifatli ekonom kotyollar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Siz xohlagan turdagi kotyollarni sifatli va vaqtida yetkazib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi obyektni ham tugatdik. Ko'rishingiz mumkin. Sesimiz ishlayapti, padachamiz mana 80 gradus, obratamiz 50 gradus. O'sha 76 gradus filtrimizni ko'rsatyapti. Biz ko'rsanglar mumkin, sushilkamiz. Kollektor. Radiatorimizdagi harorat 74 gradus. 74 gradus. Bu yoqdagi radiatorimiz mana 71 gradus. Ko'rishingiz mumkin. %100 to'plib olgan hammasi. Biroz kecha qolib ketdik. Bu yoqqa ham xuddi o'sha katta yo'ldan qo'yganmiz. Ishga baho berib qo'yasizlar. Katta yo'limizdan atroflaridan emas, qapqoqlaridan chiqyapti. Qapqoqlaridan samosoga chiqadi o'zi. Gradus. Bu yog'i liniyalarimiz. Mana 25 gradus, atutdan 42 gradus batarya bo'lyapti. Atak mana kauchuk chexol qo'yilgan, a'lo darajada issiq beradi. O'sha 55 gradusga tushibdi. Bu yog'i endi o'zining parametrlari katta yo'l. Qo'qonli bolalar qilib berishdi, lider degan. Katta yo'l ekan, 25 kilovatlik. Qani? O't yonish, o't yoqib ko'rdik. Ko'mir emas, o'tinda ham sinab ko'rdik. Katta yo'l ham yaxshi, a'lo darajada katta yo'l ekan, issiqni yaxshi ushlar ekan. Yana bir
Bu yoqqa hali chiroq tushirishmabdi uydagilarmi, hali shu olib qo'yishdi. Ishga bir baho berib qo'yaverasizlar. Bo'ldi, endi to'plik oldi ham yoqib qo'yamiz. Tupli polga harorat yetdi, gradusni ko'tarishni ketyapsizlar mana. Padacha. Jana 40 ga yetdi. Bu yoqlarimizda 55, tupli polni qo'shganimiz uchun 50 gradus tashlaydi. Troxadoy klaplar, Troxadoyni boriga ochib qo'yganman. Mana 10 ko'zga qo'yib qo'yganman. Mana bu yerdan gradusni boshqarib, 45 gradusni mana bu yerdan ko'rib digrafga qilsa bo'ladi tupli pol. Aka, hozircha katta yo'lda o'chiramiz, tezroq gradus tushirish uchun. Nima qilaveramiz endi mana kollektorimizda sekin bu ham ko'tarilishni boshladi, sezguncha. Ko'rishinglar mumkin, 36 gradus harorat kelyapti kollektorimizga. O'sha chexoldan o'tib harorat ketyapti. Ko'rgan bo'lsanglar mana. O'sha 41 gradusga chiqdi. Ishga bunda bitta bosib qo'yasizlar.